Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Egalardan Tracker 2 LTZ Plus kelib turibdi. Qora svetda 3000 km masofani bosib o'tgan. Chekol polikan manasasi tayyor, rasxoti yo'q mashina. Podogref, rulla qizadi. 3000 km yurib turibdi, o'zini halab yurgani. Chotki sostaniyada mashinaning holati zo'r. Ayaktina chexol polikan manasasi tashalgan, tayyor, rasxoti yo'q. Sostaniyasi zo'r mashina. Kraskasi 100% toza. 2024-yil 3000 km yurgan. Bahosi 210 million so'm aytilib turibdi. Gesezlar 1-2 so'm yana ustida savdolashib kelish bazasida bo'ladi. Mashinamiz Xiva avtosavdo 707 da turadi. Ekranda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqaverasizlar.